Xo'sh, qisqa qilib aytganda, men MMA karyeramni tugatishga qaror qildim. 12 yil qo'limdan kelganicha juda kuchli jangchi bo'lishga harakat qildim. Buning uchun juda qattiq ishladim. Ortga nazar solsam, men juda ham yaxshi karyera qildim. Dunyoning eng kuchli jangchilari bilan jang qildim. Hech qachon ortga qadam bosmadim. Juda ham chiroyli janglar o'tkazdim. Oxirgi 3 yil men uchun qiyin kechdi. Ayniqsa sog'ligim uchun. Ko'p jarohatlarni boshdan o'tkazdim. Ochig'i, shu narsa karyeramni tugatishga asosiy sabablardan biri bo'ldi. Men oxirgi jangimdan keyin yana jarrohlik operatsiyasini o'tkazishim kerak. Endi o'zim haqida ko'proq qayg'urishim va o'ylashim kerak. Subhanalloh, Yaratgan meni to'g'ri yo'lga boshlaydi. Men qaddimni tik tutaman. O'zimdan hozir xafaman, chunki o'ylagan maqsadlarimga yetisha olmadim. Barcha-barchaga, meni qo'llab-quvvatlagan, menga yordam bergan, hatto meni yoqtirmaganlarga o'zimni rahmatimni aytmoqchiman.